Assalomu alaykum hammaga. Siz Husanov Xurshid kanalida kimyo fanidan video darslar to'plamini tomosha qilyapsiz. Ushbu kanalda demak kimyo fanidan video darslar va masallarni ishlanishini topishingiz mumkin. Kanalimga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Demak, boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz bog'lanishlar, bog'lanishlarni vodorod bog'lanish turiga kelganmiz. Xo'p. Vodorod bog'lanish deb nimaga aytiladi? Kuchli elektromanfiy element Kuchli elektromanfiy element bu bo'lishi mumkin fitor, azot, kislorod. Demak, va vodorod protoni. Vodorod protoni bu zaryadlangan zarracha, proton musbat zaryadga ega. Mana shular o'zaro bir-biriga tortilishidan hosil bo'ladigan bog'lanish bu vodorod bog'lanish deb aytiladi. Kuchli elektromanfiy atom va vodorod protoni o'rtasidagi tortishish kuchlari bu demak vodorod bog'lanishni keltirib chiqaradi. Vodorod protoni bo'lishi uchun qutubli bog'ga ega bo'lish kerak. Vodorod qutubli bog' hosil qilgan bo'lish kerak biron-bir element bilan. Masalan, bu bo'lishi mumkin kislorod bilan. Vodorod mana bu bog' uzilgan paytda, demak, aytaylik, suv bo'lsin bu. OH hosil bo'ladi. Minus I plus vodorod protoni ajralib chiqadi. Ya'ni mana bu yerdagi bog' qutubli bo'lganligi uchun vodorod proton ko'rinishda ajralib chiqa oladi. Xo'p. Aytaylik, fitorda ham xuddi shunaqa. Xo'p. Fitor minus va vodorod plusga ajrala oladi. Bog' juda ham qutubli. Xo'p. Endi mana shu ajralib chiqqan vodorod protoni kuchli elektromanfiy elementga qarab tortiladi. Kuchli elektromanfiy element bo'lishi mumkin bu fitor. Demak, bu kuchli elektromanfiy elementlar. Kuchli elektromanfiy elementlar. Hop. Demak, kuchli elektromanfiy elementlarga vodorodni tortilishi bu vodorod bog'lanishni keltirib chiqaradi. Masalan, suvda vodorod bog'lanish bor. Biz bilamizki, suvda kuchli elektromanfiy element bu kislorod va kislorod esa vodorod bilan bog' hosil qilgan. Va mana shu hosil bo'lgan vodorod bilan hosil qilgan bog'i uzilib OHga va vodorod protoniga ajralishi mumkin. Va mana shu hosil bo'lgan vodorod protoni boshqa bitta suv molekulasidagi, demak, kislorodga qarab tortiladi. Bu vodorod protoni aytaylik suv molekulasidagi kislorodga tortiladi. Mana shu yerda hosil bo'ladigan bog'lanish. Hozir buni boshqacha rang bilan chizamiz. Ha, ko'rinmayapti menimcha. Qizil bilan chizamiz. Demak, mana bu yerda hosil bo'ladigan bog'lanish bu vodorod bog'lanish. Xo'p. Endi yana bitta vodorod bog'lanish hosil qila oladi kislorod, chunki uni 4 orbital bor mana bu yerda. 2 orbitalda bog' hosil bo'lgan. İkita orbital esa juft elektronga ega bo'lib turibdi. Vodorod esa proton ko'rinishida elektronga ega emas. Va bu vodorod kelib birikishi mumkin. Suvga yana bittasi kelib birikishi mumkin. Demak, o'zaro birikma hosil qiladi va bu suv molekulasi va bu suv molekulasidagi kislorod ham boshqa ikkita vodorod bilan birika oladi. Ya'ni bitta kislorod suv molekulasi 4 ta vodorod bilan birikkan holatda bo'ladi. Vodorod bog'lanishlari bilan. Demak, bu bog'lanishlar molekula aro bog'lanish deb aytiladi. Chunki bitta suv molekulasi boshqa bitta suv molekulasi bilan vodorod bog' hisobiga bog'lanyapti. Bu molekula orasidagi vodorod bog'lanish. Aytaylik, agar bitta molekula ichida 2 xil element, elektromanfiy element 2 ta bo'ladigan bo'lsa, bunda İçki moleküller vodorod bog'lanishi ham hosil bo'lishi mumkin. Ya'ni bitta molekulaning ichidagi vodorod bog'lanishi deyiladi u. Bunga masalan misol qilishimiz mumkin. Xo'p. Mana shunaqa birikma bor. Bu demak amin. Amin guruhi va kislota guruhi organikada. Demak, o'tiladi bu mavzu. Umuman olganda hozir mana shu modda strukturasi.
Şu modda bor ve bu modda da vodorod protonu ajralib chiqish uchun vodorod kislorod bog'i bor. Yani vodorod protonu bor. Ve kuchli elektromanfiy elementle bor. Bu 3-ta element. Demek vodorod azotga tomon tortilishi mümkün. Kuchli elektromanfiy element tomon. Ve bu tortilish bitta molekulanın ichida bo'lyapti. Boshqa molekula bilan emas. Ve bu tortilish vodorod bog'ini yuzaga keltiradi. Yani vodorod bog'lanish iki xil bo'lishi mümkün. Birinchisi ichki molekulyar bitta molekulani ichida ikkita kuchli elektromanfiy element va vodorod protoni bo'lgan paytda ichki molekulyar va ikkinchisi molekulalar aro. Mana bu suv misoli molekulalar aroga misol bo'ladi. Molekulalar demak aro. Vodorod bog'lanish bo'lishi mumkin. Molekulalar aro vodorod bog'lanish qaynash temperaturasini oshishiga olib keladi. Qaynash bu har bitta molekulani alohida ajralib chiqishi. Ya'ni aytaylik suv bitta stakanda yoki idishda turibdi. Yerda suv bir necha milliard undan ham ko'p molekulalari o'zaro bog'langan u yerda. Ana shu suv molekulalarini stakandan uchib chiqishi uchun biz unga energiya beramiz. Ya'ni u yerda biz vodorod bog'larini uzyapmiz. Va suv bu holatiga o'tdi va mana shu suv bog'lari bu suvni o'zini molekulasi. Aytaylik bitta suv molekulasi bo'lishi mumkin yoki ikkita dimer yoki trimer holatdan bo'lishi mumkin bug'da ham. Faqat bitta molekula deb ham aytib bo'lmaydi u yerda ham. Balkim dissotsiyalangan, assotsiyalangan holatda ham uchrashi mumkin bug' tarkibida. Nima bo'lgan taqdirda ham mana bu yerdagi juda ham ko'p bo'lgan suvdan kichkinaroq bo'lgan molekula, kichkinaroq bo'lgan zarracha ko'rinishiga o'tadi. Energiya berganimizda vodorod bog'lar uzilib, o'zaro bog'lanishlar uzilishi hisobiga kichkinalashadi va uchib chiqa boshlaydi. Mana shunga qaynash deb aytiladi. Ichki molekulyar vodorod bog'i esa qaynash temperaturani oshirmaydi. Ichki molekulyar vodorod bog' demak, bu alohida molekulaligicha turibdi. Molekulalar aro vodorod bog'i esa boshqa molekulani o'zaro bir-biri bilan bog'laydi va boshqa molekula o'zaro bir-biri bilan bog'langanda qaynash temperaturasi oshadi. Demak, bitta modda ham ichki molekulyar ham molekulalar aro vodorod bog'lanishi ham hosil qilishi mumkin. Masalan, mana bu modda ichki molekulyar hosil qilishi mumkinligini aytdik. Lekin bu moddani to'sqinlik qila olmaydi molekulalar aro vodorod bog' hosil qilishiga ham. Hech narsa to'sqinlik qila olmaydi. Chunki molekulada bor elektromanfiy atomlar va boshqa molekulalar bilan birikishi mumkin. Va bu moddaning tarkibida ham ichki molekulyar ham molekula aro vodorod bog'lanish uchraydi. Suvda esa faqatgina molekula aro vodorod bog'lanish uchraydi. Chunki ichki molekulyar bo'lishi uchun boshqa elektromanfiy atom yo'q. Demak, bugungi darsimiz vodorod bog'lanish mana shundan iborat edi. Agar mavzumiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, ushbu videoga like bosing, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'linglar va ushbu videoni tanışlarınızı, yakınlarınızı, kimyoviga qiziqadigan insonlarga jo'natinglar. Katta rahmat e'tiboringiz uchun sog' va salomat bo'linglar.